Artslet ekan, ularni asabi tekin, ularni vaqti tekin. Bu zapretniy tema bizda. Mana qizli uyimizda Glinkada hamma bo'ldi. Ular bilan voy xarlashdim, qo'rqdim. Insasi qotganlar olamdan o'tdi ishonasizmi? Assalomu alaykum. Tam portlab ketsangiz, har holda o'zingizni yurtingizda tushasiz. Deyaligi, hech bo'lmasa bitta romanli topsa ham, o'shani ham ko'mib kelishaveradi. Do'sting uchun zahar yut deyishadi-yu. Men zahar yuta olaman, lekin men uchun zahar yuta olmas ekan hech kim. Ha, Said Rametova, voy. To'g'ri, jahlim chiqqanda, "Tak, sen nega unaqa qilding?" ta-ta-ta-ta-ta deyishim mumkin. Shunaqa paytlar bo'lganki, qizim uyga kirgizmagan. Yo'q degan. Men uyga kirgizmayman. Mana shu glazokdan ko'rsatasiz, mana oldim deysiz, keyin eshigini ochaman degan. Shunaqa paytlar bo'lgan. Assalomu alaykum, Yashil TV'ning qadrli kuzatuvchilari. Bugun biz xalqimiz qalbidan mehr egallab kelgan san'atkor, mahoratli aktrisa, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, O'zbekiston milliy drama teatri aktrisasi Mahfuza Bobotillayeva bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Ko'p e'tibor berdim, sizni kuzatib chiqdim. Ko'pincha intervyu bermas ekansiz, deyarli intervyu bermas ekansiz va aynan Yashil TV'ga ruxsat nima deydi, ko'nganingiz uchun, mana shunday bizga imkoniyat berganingiz uchun rahmat ustoz. Endi intervyu bermasligimiz sababi men Kasmanov bo'lmasam, katta olim bo'lmasam, nimani qilib qotirib qo'yibmanki, men intervyu beraman deb o'ylayman-da, chunki intervyu berish ham mas'uliyatli. Qadrli tomoshabinlar, bugun intervyumiz sal o'zgacharoq bo'ladi, chunki bugun ustozimiz o'zlarining jajji malikalari bilan birga tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum, qalaysiz Asalxon? Salom bering. Yaxshimisiz? Siz har doim bu joyingiz bilan o'tirasizmi? Ustoz, bu siz har doim siz bilanmi bu? Ha. Bu qizingizning qizlari. Qizimni farzandlari Asalxon. Ismingiz nima ayting? Asal. Asal. Yoshlari? Necha yoshdasiz? Sколько тебе лет? 5. 5 yosh degan. 5 yosh. 5 yosh. Siz qaraysizmi bunga har doim? Bog'chaga bormaganda men qarayman. Bog'chaga borsalar shanba oddiq ko'pincha azonda soat 6:30-7 ma buvlik nima deydi vazifamga kirishib ketaman. Kimga o'xshaydi bu ustoz? Asal qaynonasiga o'xshaydi. Qizimi qaynonalariga o'xshaydi. Umrlari uzoq bo'lsin. Dadalariga o'xshaydi. Azgina onalariga. Xarakterlari menga o'xshaydi lekin. Ya'ni qanaqa xarakter? Talabchan. Talabchan, qiziquvchan, hamma narsaga qiziqadi. Hamma narsa mukammal bo'lishini istaydi. Hamma narsa chiroyli bo'lishini istaydi halitdan. 5 yoshdan boshlab mana shu hamma narsa mukammal bo'lishi kerak-da. Qanaqadir soflik qidiradi, garmoniya qidiradi. Mana shu kamalay paydo bo'ladi yong'irdan keyin. Shu kamalayni yaxshi ko'radi. Kamalaydagi sof ranglar bo'lmasa kerak deydi-da. Faqat kamalay chizadi. Ko'pincha rasmlarda kamalay, gullar, daraxtlar. Bu yaxshi bola psixologiyasi bo'ldi. Aha, o'zingizni shunday navarangiz yoshligingizga qaytadigan bo'lsak agar. Yoshligingizdan o'zi qanaqa qizcha bo'lgansiz yoshligingizda? Qayerda tug'ilgansiz? Shular haqida gapirib bersangiz. Men Toshkent shahrida 1961-yil 16-oktyabrda Toshkent shahrida Yakkasaroy mahallasida o'qituvchilar oilasida tavallud topdim. Dadam rahmatli 18-sinf maktabda boshlang'ich sinflarga dars berardilar. Juda ham mahallamizda dovrug'i ketgan, talantli, juda ham o'zlarini kasblarini ustasi o'qituvchi edilar. Rahmatli otam Ubaydulla Abdullayevich Bobotillayev. Judayam mahallamizda hamma ota-onalar ochirib turardi. Ubaydillaga, men bolam siz o'qitasiz. Siz o'qitasiz. Chunki
otam rahmanli darslarga kirganman-da. Nima, shunaqa dars beradilar? Xuddi chali spektakl ko'rganday bo'lib qolasiz-da, lekin mehr-muhabbat bilan, shunaqa qiziqish bilan. Bolalar shunaqa qiziqib eshitardiki, aliga chalg'imasdi-da. Aliga gapirgan gaplarni kim qaytaradi? Hamma 36 ta bola man dirdi-da. Men miyalarim o'tib qanaqa chidiydi 45 minut otam bularni hammasiga deb men hayron qolgandim-da. Aytmoqchimanki, kasblarni yaxshi ko'rardilar. Hayotni yaxshi ko'rardilar, onam yaxshi ko'rardilar, rahmatli. Ular butun umr Tohir Zuhrada yashashdi va hozir Tohir Zuhrada birga yotishibdi. Bitta mozorda, bitta joyda. Biz tez-tez qavarib turamiz, borib turamiz, boshlariga ziyorat qilib turamiz. Aliga ruhlari shod bo'lsin deb, Alloh rahmatiga olgan bo'lsin deb. Judayam ular farzandlarini yaxshi ko'rardilar, bolalarni yaxshi ko'rardilar, odam rahmatli. Ayniqsa qizlarni yaxshi ko'rardilar. Onamga aytardilar, qancha ko'p qiz tug'sang, shuncha yaxshi ko'raman seni, qizlarimni yaxshi ko'raman derdilar. Nechta farzand edingiz? Biz 3ta qiz, 1ta o'g'il. Hammamiz baravar yaxshi ko'rardilar, rahmatli. Otam, onam ikkalovi oshxonaga tiqilib olib, ashulalar aytib, buni nimalar qilishardi biz uchun. Juda shirin-shirin taomlar pishirishardi. Biz hech ham ozg'in bo'lmaganmiz. Biz dumbo-dumbo qaralgan, yaltirlagan bola bo'lganmiz edi. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Shu aliga juda ham mehrli, oqibatli oilada o'sganmiz. Xudoga shukr. Biz opa-uka singillar ham shunaqa bo'ldik hayotda bir-birimiz uchun. Aliga nima deydi, turib beradigan, bir-birimiz uchun devor bo'ladigan, suyangan tog', bog' bo'ladigan. Juda ham demoqchimanki, bir-birimizga nisbatan siylay rahim kuchli bo'lsa-da, juda. Bittasi og'rib qolsa, shu o'tirib olib, hammamiz bir-birimizga sog'lik so'rab, Allohdan sog'lik so'rab, nima qilib, men ertalab so'radim bomdodlarimda. Unaqa sog' bo'lgin dedim, ko'ni to'q bo'lsin, xavotirlanmasin. U masalan katta opam ko'pincha mazalari bo'lmagan deb aytaman. Xavotirlanmabsa, hammamiz namozlarimizda so'raymiz. Siz uchun umr so'raymiz, rizq so'raymiz, navara kelin, navara kuyovni ko'ring deb nima qilamiz. Inson yolg'izlikni his qilmasin degan ma'noda tushuntirib oldimmi? Hech qaysi inson mehrsiz qolganini, e'tiborsiz qolganini bilish kerak emas. Men uchun ayniqsa bu narsa kasal bo'lganda yotgan odamga juda bilinib ketadi. Ha, juda ham shuning uchun aliga menga ko'pincha aytishadi. "Voy, namchi yugurdingiz u yoqqa, bu yoqqa. Opamdan xabar olib keling, senimdan xabar olib keling, ukamdan xabar olib keling." Men aytaman, kim biladi, uni faqat Alloh biladi. Balki men jigarjon bo'lganim uchundir, balki menda nimadir unadi, balki nimadir bo'ladi. Yomonlikda yurmaydi-ku bu oyoqlarim, deyman. Miyam faqat yaxshilik to'g'risida o'ylaydi-ku, deyman. Bu narsa hammada bo'lsa kerak, bitta menda emas, hammada bo'ladi. Ular ham men to'g'rimda o'ylaydi. Baribirchi mahliyo. Do'st o'z yo'liga, ham kasblar ham o'z yo'liga. Sizni oxirgi yo'lga jigarlaringiz kuzatadi. Sizni orqangizdan jigarlaringiz yig'laydi. Sizni haqqingizga ular tilovat qiladi. Sizlar masalan, o'shalar so'raydi, haqiqiy yig'laydigan, haqiqiy tilovat qiladigan, haqiqiy oxirati obod bo'lsin deydigan baribir sizni avlodingiz, jigarlaringiz, zurriyotlaringiz. O'shaning uchun men aytamanki, qancha bo'lsa, shu donolarimiz bekor ketmagan, qo'yningdan to'kilsa, qo'njingga deb bekorga avval o'zingdan ortirsa, oilang, bola-chaqang undan-dan ortirsang, unda jigarlaring, qarindosh ruhlaring va avval hech, so'ngra darvesh dedi. O'shanaqa. Bizani hayotimizni mana shunaqa prinsiplari shunaqa bo'lganki, bir-biringni suyab, bir-biringni quchoqlab, o'pib, chunki ko'p biz ko'p sog'inamiz ota-onamizni, ko'p sog'inamiz.
nima ovqat qilsak ham onam rahmatli bunday qilardilar, odam rahmatli bunday qilardilar deb juda ko'p eslaymiz. Shunaqa eslagan paytlarimda qizli uyimga hovliga glinkaga ketaman. Borib o'sha yerda hovlini nafasini tuyib kelaman. Mozor boshiga boraman. Opamni borib ko'rib kelaman. Katta opam otamga o'xshaydi, singlimam otamga o'xshaydi. Ukam onamga o'xshaydi, men ham onamga o'xshayman. Mana shunaqa bir-birimizni ko'rib, eslab, qancha ko'p eslasak, shuncha ularning ruhlari shod bo'ladi. Shunchaligi yaxshi bo'ladi bir kuni. Hammamiz oilaviy opa-singillar, aka-ukalar, jiyanlar, jigarlar, qizim, kuyovim, nevaram hammamiz birga bordik-da, mozor boshiga. De, kelovni bir xilda nimalarida mozorlarida chumolilar yuribdi. Men qo'rqib ketdim. Nimaga hech kimda yo'q chumoli, nimaga bularda chumoli deb nimalarga bordik o'sha go'rkovlarni oldiga bordik ketdilar. Chumol bo'lsa xursand bo'ling dedilar. Demak, ular sizlardan xotirjam. Chumoli faqat xotirjam joyda bo'ladi. Xavf yo'q joyda bo'ladi chumoli. Demak, ota-onangiz sizlardan xavfi yo'q. Sizlardan ko'yni xotirjam. Keyin ular dunyoda bo'lganida juda odam shinavanda odam bo'lgan shekilli, ular ha dedim, mehmon yaxshi ko'rishardi, odam shinavanda. Onam rahmatli it, mushuk, kuchuklarni, bolachalarni yaxshi ko'rardilar. Qaysi qo'shni chiqib bolamga qarab turing desa, ovqalardilar. Hammasini qator o'tkizib, buxanka nonni burdalab Ali murabbola surib, sariyola surib, choyla qo'yib, yelaring dirdiladi. O'zlari mehribon bo'lgan. Juda mehribon. Keyin ota-onasi olib ketishga kelsa, tak. Men bir boling bir buxanka non yedi. Ikki buxanka olib kelasan-da, xaslashardilar, kulardi hammasi, kulardi. Aliga shunaqa kuldirib olib o'tirardilar. Otam rahmatli ham shu bolalarni yaxshi ko'rganlari uchun o'qituvchi bo'lgan bo'lsa kerak deyman. Lekin o'zlarining ishlarini mohirona ustasi edilar. Artistga o'xshab o'borardilar-da, hali sahnada rol ijro etayotganday qiziqtirib demoqchiman. Keyin ular juda san'atni yaxshi ko'rardilar. Bizning uyimizda maktabdan charchab kelsalar, xonalariga kirib ketib, Alisher Navoiy spektaklini Olim Xo'jayev ijrosida Alisher Navoiy spektakli plastinkaga yozilganda, o'shani eshitardilar. Yoki bo'lmasam Abror Hidoyatov ijrosidagi Otello spektaklini eshitardilar plastinkada. Juda yaxshi ko'rardilar. Hali ularni diktsiyasini, artikulyatsiyasini, ovozlarini. Etma mana otam rahmatli artistichni odam bo'lganlar. Sizga ham demak ulardan o'tgansan. Balki men buni inkor etmayman. Menga otamning xarakterlari, onamning tashqi ko'rinishlari nima bo'lgan? O'tgan. Deyman. Chunki otam tez. Edil, men ham tezman. Nimadir qilish kerak bo'lsa, uni shijoat bilan qilamiz-da. Ammam buzoqga o'xshab, sudrali, masti, shuni qilish kerakmi, qilish kerak derdik-da. Ali, yaxshilab bilish kerak, tozalab bilish kerak derdik-da. Demak, mana shu narsalar aliki nima qilsang ham, uburka qilasanmi, uy qurasanmi, suvo qilasanmi, aliki nima qilsang ham toza qil. Shunaqa ixlos bilan qilginki, o'zingni qilgan ishingdan o'zing maza qilgin derdilar-da otam rahmatli. Biz shunaqa ishlardik. Ko'pincha hali nima deydi, uydagi mayda-chuyda ishlarni, ta'mirlash ishlarini otam o'zlari ham qilardilar-da. Haliga menga qarashvardirdilar. Men qochmasdim deyli, o'rganaverardim. Shunaqa qilish kerak, xo'p, ha, qilamiz deb ikkalamiz gaplashib qilardik. Shu mana shunaqa qilib katta bo'lib, keyin institutga kirib, o'qib, katta bo'lganimiz ham bilmay qolibmiz, shunaqa qilib deyman. San'atga qiziqishi qayerdan bilgansiz, qayer, nima sizni olib kelgan aynan san'at institutiga? Bilmasam, men bu chislarda men arts bo'lishni xohlab qoldim va keldim deya olmayman. Qanaqadir bu o'zidan o'zi bo'lgan narsalar bo'ldi. Men kinolar ko'rardim. Otam rahmatli bilan baravar biza kitob o'qirdik, baravar kino ko'rardik. Baravar aliki nima deydi qiziqishlarimiz qanaqadir yaqin edi. Otam rahmatli shukr Burxonni yaxshi ko'rardilar. Bu oltin fond emas, bu olmos fonddirdim men.
brilliant fon dirdim de, chunki har bitta aktyor epizod epizodigacha u san'at asari yuqori saviyadagi. Afsuski u kartinalar hozi qo'yilmaydi ham, hech bo'lmasa rejissyorlarga dars sifatida ko'rsatsa bo'lardi bu filmlarni deyman. To'g'ri. Dars saboq sifatida. Oilangiz haqida gapirsangiz, qachon keyin turmush qurdingiz va farzandlaringiz? Oilam to'g'risida maylimi gapirmasak mumkin emas. Bu zapretni tema bizda. Dadam shunaqa joyda ishlaydi, aytib bo'lmay, hech qachon hech qatta buni yoritmaganman. O'tgan yili hammamizga ma'lum karantin bo'ldi, COVID sababli. Bu hozirgi qisqa karantinlar hech narsa emasdi o'tgan yilgi katta-katta muddatli karantinlarni oldida. Mana shu paytda siz kasallikni boshingizdan o'tkazdingizmi yoki yaqinlaringizda shu kasallik uchradimi? O'zi umuman karantin qanday o'tdi sizda? Qanday ta'sir qildi? Mana qizli uyimizda, klinikada hamma bo'ldi. Ula bilan. Voy. Xayrlashdim. Aliga betta qo'rqdingiz. Qo'rqdim. Narsa olib boramiz, eshing tegiga qo'yamiz, taqillatamiz, ketamiz. Kirish mumkin emas. Mumkin emas, sekin olib kirib ketishadi. Uyda karantinga olinishdi. Uyda karantinga olinishdi, lekin hammasi porajeniya bilan. Biz faqat Xudodan so'raymiz, ibodatda so'raymiz, tuzalib ketsin, bag'rimizga qaytib kelsin. Hammamiz bir samolyot bo'lib, Alloh seni uyinga boraylik. Bir samolyot bo'lib, iltimos qilaman dedim, iltijo qilaman senga dedim. Hammamiz bag'ri butunlikda seni uyinga borish. Madinaga, Makka tilloga borish nasib qilsin. Mana shu bir samolyot bo'lib jigarlarim bilan, jiyan avaralarim bilan, o'zim avaralarim bilan hammamiz birga-birga borishlik nasib bo'lsin deb yalinib yolvaraman de. O'tgan yildan beri shu karantin boshlangandan beri keyin ketma-ket haliga nima yo'qotishlar ham bo'ldi, do'stlarning ichida, uzoq qarindoshlarning ichida yo'qotishlar bo'ldi. Allohning irodasi ekan. Endi bizani qo'limizdan hech narsa kelmas ekan. Men aytaman. Hamma artistlar bilan rasmga tushinglik deydi. Men aytaman. Hoy artist, chiq. Ko'rsat karomatingni. Nima qila olasan? To'xtata olasanmi shu vaboni? Nima qila olasan? Kimni qo'lidan hozir nima keladi? Hech nima. Faqat ibodat, faqat yalinib yolvarib so'rash. Uzr so'rash, tavba qilish, to'g'ri bitta narsani aytaman, faqat shu ibrat bo'ldi, shu hay maskangiz taqing, o'zim maskada, maskangiz taqing, qo'lingizni yuving, aliga distansiya saqlang, ko'pchilikni ensasi qotdi, ko'pchilik. Bu o'zimiz xavfsizligimiz uchun. Bu o'zimiz xavfsizligimiz. Ensasi qotganlar olamdan o'tdi, ishonasizmi? Bu kulgili narsa emas, bu ensa qotadigan narsa emas. Bu achinarli hol. Nimaga ishonmaysiz? Sizga, sizni hayotingizni o'ylab inson siz shunaqa deyapti deb hayron bo'laman. Odam shunchalik befarqmi hayotiga? Buncha shoshasan, boramiz. Hech kim qolmaydi bu dunyoda. Hammamiz boramiz. Lekin sen hayotingda iloji boricha ko'proq yaxshilik qilib ulgur, ko'proq o'zing uchun o'zing olib ketadigan savoblar qilib ulgur. Men aytaman, men toki tirik ekanman, men nimadir kimgadir shunaqa foydali narsa qilib ketishim kerak deyman. Men shuni ulguray, Xudoyim, Allohim menga bir sabr ber. Menga bir shunaqa kuch berki, mendan yordam so'raganlar bor. Shularga yordam berib ulgurishimga ruxsat ber deb yalinaman. Masalan, qo'limdan kelgancha men aliga nima deydi? Men boyvachcha emasman, mundo ma deb aliga nima qilib beradiganu, lekin harakat qilaman. Mayli qaysi darajada bo'lsa ham, aliga u odamga ma'qul bo'ladigan darajada yordam berish qo'limdan kelsin. Mayli mendan esdalik bo'lib qolsin shu narsa, mayli mendan mana shu narsa unga yordam bo'lib qolsin. Aliga masalan,
qizim aytadi, hammaga baravar yoqib bo'lmaydi, bilasizmi? Men buni yoqish uchun qilmayman dedim qizim. Men kimgadir yoqish uchun qilmayman buni bandasiga. Men Allohga yoqish uchun qilaman, nima qilsam? Allohning roziligi uchun qilaman, nima qilsam? Men menga masalan rahmat desa men xursand bo'laman. Lekin rahmat demasa men Allohning roziligi uchun qilaman. Lekin kimgadir men eslataman. Kimgadir eslatish kerak. Mana shu paytda shuni qila olmayotgandim, men qildim, yordam berdim. Minnat qilasiz. Minnat qilmayapman, eslatyapman. Sababki, esingdan chiqmasin. Bu senga meros. Sen ham payti kelganda kimgadir qo'lingdan kelsa yordam ber degan ma'noda eslatyapman. Ba'zi birlar men o'zim qilganman hammasini, yo'q, o'zing qilmagansan. Mayli, minnat dema, men Allohga minnat bo'lmasin. Kimgadir eslataman. Kimgadir umuman eslatmayman. Kimgadir umuman bilintirmasdan qilamanki, hattoki o'zim ham bilmaydiman-da. Odami bor, joyi bor, muhit. Muhitga qarab ish qilaman deyman. Lekin asosiy maqsadim iloji boricha doki tirik ekanman kimgadir foydam tegsin. Kimgadir foydam tegsin va anaqa meros bo'lib qolsin. Aliga o'sha yaxshilik meros u kimgadir meros qilib yaxshilik qilishi mumkin-da. Shu ma'noda. Fathullaga rahbar sifatida qanday inson edilar? Payti kelganda urishardi. Payti kelganda maqtardi. Payti kelganda mukofotlardi. Haqqoniy, juda haqqoniy rahbar bo'ldilar. Aytvaman-u, mehribon rahbar bo'ldi. Urishardi, lekin qahr yo'q edi. Qahr degan narsa yo'q edi. O'shaning uchun men aytamanki, aytvaman-u, yig'lamagan odam qolmadi. Yig'lamagan odam qolmadi. Mana oxirgi yo'lga kuzatayotganimizda ham tepalarda o'tirib salovatlar aytib o'tirganimizda ham ishonmadim. Nohotki shu Fathullo yonimizda yotibdilar, oxirgi yo'lga kuzatva bizni deb. Hech ishongimiz kelmadi. Bu ayollarni matonatini ko'rib, farzandlarni matonatini ko'rib, men juda qoyil qoldim. Chunki bunaqa musibatga hamma ham bunaqa og'ir bo'la olmaydi. Musibatni ham ko'tarish bu juda katta kuch. Aynan Yashin TV'ga Fathullo Mas'udov xotiralariga bag'ishlangan intervyu qilganmiz. O'sha intervyuda sherigim, opam, Zara jurnalist olganlarida o'zidan o'zi turgan stakan sinib ketgan ekan. Voy, ha. Bu narsa qanaqa yuz bergan? Nimadan deb o'ylaysiz bu narsani? Sizni opangiz, operator, men uchalamiz. Hech kim yo'q. Stakan turibdi. Ichida suv ham yo'q. Hali hech narsa quyib ham ulgurmaganmiz. Shunda chirs etib sinib, sachrab ketdi-da. Siniqlari. Opangiz olib ketdilar o'sha stakanni. Hech narsa tegmadi ham unga. O'zidan o'zi chirs etib, qaysidir bundoq kichkinagina askolkasi mani oldimga uchib keldi. De, endi yozayotganimiz uchun men aliga bundoq qaro ahamiyat bermadim-u, ali intervyu buzilmasin deb. Lekin shu narsa bo'ldi. Menimcha o'sha yozilgan menimcha anaqada ham. Yozildi, faqat kesishda hamma har xil tushunmasin bu narsani deb menimcha. Lekin baribir olib qoldinglarmi? Lekin bu bo'lgan voqea. Mana shu turgan stakan, yo'masa stakanni sindirishi o'zi emas. Bilasizmi? Ali stakanni sindirish o'zidan o'zi turgan stakan chirs etib sachrab ketdi-da, askolkalari yulduzga o'xshab. Men buni bilasizmi qanaqa tushundim? Baribir trilla o'liklar tirik dedi-yu. Men aytamanki, biz juda kuydik. Aliki Fathullo olamdan o'tganlarida rahmatli juda kuydik. Men buni qanaqa tushundim? Men xursandman sizlarni meni eslashingizdan. Lekin meni qo'yib yuboringlar. Ushlab turmanglar, meni qo'yib yuboringlar degandek bo'ldilar meni nazarimda. Meni ushlab turmanglar, ular ham ruhlar hamchi qiynaladi. Ular yig'lama deya olmaydi. Endi qarang, hozir yana bitta gap aytsam, qoyil qolasizmi?
Kecha biz zo'r kanalda Bahodir Yo'ldoshevni eslab, xotirlab ko'rsatuvga chaqirishdi. Men teatrga borib turaman, men teatrdan olib ketinglar dedim. Dey xonamga bir kirib chiqay dedim. Kirsam xonamga Nodira Mahmudova o'tiribdilar, so'rashib, birpas gaplashib, dey nimadir pir-pir qildi oldimda, pir-pir qildi. Naqam deboy, arvoq gapalay dedim. Kim ruhi pirlab keldi teatrimizga dedim. Nodira bu arvoq gapalay kimdir ruhi keldi dedim dey. Keyin mashina keldi, telefon qilishdi, pastga tushib mashina keldi. Bordik, ko'rsatuv bo'ldi, esladik. Men Bahodir akaga minnatdorchiligimni izhor etish uchun borgandim. Men ko'p yil ishlamadim Bahodir aka yo'ldoshi bilan, rahmatli bilan. Ular meni teatrga ishga oldilar. Ular menga Parvona spektaklida yulduz rolini berdilar. 13 avgustda ishga kirgan bo'lsam, 16 avgustda Parvona spektaklida men yulduz rolida Obid Yunusov bilan premyera o'ynadik. O'sha Parvona spektaklini qaytadan tikladilar. Dilaram Karimova, Dilbar Ismoilova, Ne'mat Alimov, mana aktyorlar, Gulchehra Ibrohimbekovalarni hammamizni birgalashib o'sha spektaklga yangitdan kirgazdilar. O'tdi faqat Obid akani roli o'zlari ijro etdilar, qolgan hamma o'zgardi. O'zgardi. Ijro etdik. Uni keyin Parvona spektaklidan keyin Afg'on reportaji degan spektakllarida Sitora degan haligi istorami sitorami degan rol berdilar. Juda qiyin, murakkab. Ertalab bergan bo'lsalar, men kechqurun premyera o'ynadim-da. Qanaqa mahorat talab qiladi bu? Bir kunda, bir kunda. Nechidir soat? Soat, ha. Mana qarang, ertalab repetitsiya qildik Bahodir Tursunovich yo'ldosh bilan, rahmatli. Keyin biz Gulbahor Yo'ldosheva bilan turmush o'rtoqlari bilan maktabga ijodiy uchrashuvga bordik. O'sha yerda o'sha parchani ikkalamiz o'ynadik. Ular kak reportyor rolida men nima deydi, qamoqqa olingan o'sha terroristga haliga Afg'on reportaji istorami sitorani rolida o'sha maktabda o'ynadik. Ikki kechqurun premyera o'ynayapman. Ijro etdim, o'ynadim, bilmayman endi. Xudo o'zi menga yordam berdi. Qanaqa o'ynaganimni bilmayman. Yelkamdan "Molodets" deb o'tib ketganlar esimda. Ali Bahodir aka Yo'ldoshev. Bu ikkinchi spektakl bo'ldi va uchinchi spektakl Yulduzli tunlar spektaklida Zuhra Begim roli Samarqand malikasi Buxoroda bizga gastrolda bilsa. Menga aytdilarki, Toshkentda aytdilar. Mashina tayyorlasam Buxoroda premyera o'ynaysan dedilar. Sani premyerang bo'ladi. Endi bu spektakl premyerasi bo'lgan. Gulbahor Yo'ldosheva ijro etardilar bu rolni. Ularning dublyorlari yo'q edi. Meni dublyor qilganlar ularga. Buxoroda o'ynaysan, bu yerda tayyorgarlik ko'rur deganlar. Buxoroda shu ertalab kunduz repetitsiya qilganmiz, kechqurun spektakl qilib chiqarib yuborganlarmi? Rima opam rahmatli aytganlar, Bahodirsan, bu aktrisani sindirib qo'yasiz. Yo'qsinmaydi. Aytmoqchimanki, Bahodir aka meni katta qozonga shunaqa otganlar-da, qovurganlar demoqchiman. Shunaqa qovurganlar katta hayotga hozirgacha natijasi ko'rinadi balkim. To'g'ri. Haligacha demak, mas'uliyatni his qilish, qilayotgan ishimni toza va chin dildan, butun vujudim bilan bajarish, mana shu narsalar menga hayotda ko'p-ko'p haligi nima deydi, kerak bo'lgan narsalar. Aliga demoqchiman, Bahodir akaga mana shu 2 yil birga ishlagan bo'lsak, mana shu 2 yil rahmatim yetgani bordim kecha ko'rsatuvga. De, keyin uyga keldim. Uyimda o'sha kapalay. Teatrda pirillagan kapalay, xuddi o'sha kapalay mana uyimda. Men aytdim, teatrda ishlaganlar ko'p edi dedim. Qaysi biriniki ekin? Deb o'ylanib ketdimmi? Bahodir aka, bu sizmi deysiz? Sabab. O'sha ko'rsatuvni egasi aytdiki, ko'pchilik taklif qilinganlardan 4 ta odam keldi xolos. Qolganlar kelmadi.
har xil sabablarga ko'ra, kim istmas chiqdi, kim mazasi bo'lmadi. Endi men buni minnat uchun etmayman. Men buni hamma o'zini ahvoliga qarab, hozir kimdandir xafa bo'ladigan paytam emas. Bunda olib qaraganda aytmoqchimanki, o'sha kapalak menga nima berdi? Signal berdi. Men eshitdim rahmatingni. Men qabul qildim rahmatingni. Deganda edi. O'sha stakandan keyin men hech narsaga hayron bo'lmay qoldim. Mahliyo. O'sha turgan stakan chirsillab yo'masa o'tda tok yo'q, o'tda issiqlik yo'q, sovuqlik yo'q. Bu narsadan bor narsa, hammasi bu bor narsa. Lekin men buni aytmayman. Sabab kimdir ishonadi, kimdir ishonmaydi. Men o'zimni ko'zim bilan ko'rib, o'zimni quloqim bilan eshitganimdan keyin men bunga ishonaman. Keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, o'zingiz boya aytdingiz va tasdiqladingiz va buni sizni kuzatgan, sizni yaqinlaringiz, yaqin muxlislaringiz siz bilan yaqin munosabatda bo'lgan, yaqindan gaplashgan odamlar biladiki, sizda sal asab jihatdan aytganingizdek jahlingiz tezligini bilishadi. Shunga qarab muomala qilishadi sizga kelgandanu tez-tez qimirlab Mahfuza pomirishib qolmasinlar deb. Mana shu jahlingizdan, mana shu boy aytgandingiz, qaysidir paytlarda tilingizni tiya olmagan paytlaringizda dakki yeb qolgan yoki dars albatta, albatta. Hech qaysi odamga jahli chiqqan odam yoqmaydi. Hech qaysi paytda, masalan, jahli chiqib baqirib turgan odam oldiga kim borgisi keladi? Hech kim borgisi kelmaydi. Mashina o'zi minus, kattakon minus. Mahfuza opam chaqirma, jahli chiqsa men qo'rqaman deydi bir xillar. Men endi jahlim nimaga chiqadi? Men masalan, syomkada mana keldim-a ertalab. Men tayyorman. Kimni kutyapmiz, a? Kimni kutyapmiz? Xoz. Kimni kutyapmiz? Xoz. Ertalab 9 da olib ketib, soat 3-4 da syomka boshlanadi. Jahlim chiqadimi yo'mi shu paytgacha men uyda nimadir ish qilsam bo'lardi yoki masalan-da. Hozir unaqa emas. Xudoga shukr, hozir tez. Shunda kirishimga kamera tayyor, svet tayyor, hammasi tayyor, uchib qo'nadi. Hozir dolzarb payt. Hozir vaqt, hammani vaqt pul turadi. Ko'rdingizmi? Odamlarni vaqt pul turgani uchun hamma tez-tez ishlaydi. Artistlar tekin, ularning asabi tekin, ularning vaqti tekin. Men aytamanki, agar bizda ham Gollivudlarga o'xshab, har bitta aktyori soati muncha turganda Bul tez-tez deb hamma qadriga yetardi. Men qonimga emas, men qadrimga yig'lardim de. O'rtoqlar, aliga suiiste'mol qilmaylar birov vaqtini. Uvol qilmaylar. Aliga uvolga qolish yomon narsa. Men masalan, kimnidir yollasam, muzikant bo'ladimi, xonanda bo'ladimi? Men uni shunaqa rozi qilishga harakat qilaman. U menga ketqizgan vaqtidan million marta rozi bo'lsin. Mendan hech kim norozi bo'lib ketish kerak. Mendan hamma xursand bo'lib, og'zi quloqida. Shunaqa paytlar bo'lgan. Mana masalan, muzikantlar shunaqa derkanda, endi biz to'yga chiqamiz, kelin salomlarga, beshi to'y, insonlarning yaxshi kunida xizmatda bo'lamiz. Shu muzikantlarni, xonandalarni yordamchi sifatida olib ketsam, aliga ham Mahfuza opam baqirsa, chaqirsa ahamiyat berma. Ketayotganingda xursand bo'lib ketasan. Shunga ahamiyat ber deyishar-kanda. Aliga rozi qilasiz. Rozi qilaman. Endi nimaga men baqiraman? Masalan, to'yga keldingmi? Shay bo'lib turgan. Kuyov kirvatimi, kelin kirvatimi shay bo'lib turgan. Yonib turgan, kulib turgan, shay bo'lib turgan deyman-da. Odamlar senga shu mayli 1 so'm beradimi, 2 so'm beradimi? U xursand bo'lgandan 10 so'm berversin. Masalan, deyma, shunaqa shay bo'lib turgin, shunaqa mohirona kutvagin, shunaqa o'tkizginki, ketganda ali og'zi quloqida ketsin mehmonlarni. Deyman, dey masalan. Mani talabim bu jahl emas. Men o'zidan o'zi urishib, o'zidan o'zi nima qilmayman? Men talab qilamanki, shay turgan. Men gapirdimmi, gapim muzikaga, muzika gapga ulanib ketsin, deyman. Shunda odamlar anqayishga ulgurmasin. Shuni bo'lib qolsin deyman. Shunaqa yonib, aliga sevib qiling ishingizni deyman-da. Talabchansiz. Talabchaman. Jahlim shundan, o'zidan o'zi bu narsani talashib, otamning molini talashmaymanmi?
yoki bo'lmasam haligi nima deydi, boshqa narsani tanlashmayman. A, keyin maqtanchoqlarni yomon ko'raman. Mana shu oldimga kelib olib, mani sharfim haligi mamnaqa do'kondan, mamnaqa anaqadan, masalan deyapman. Masalan, sharf bo'ladimi, ko'ynak bo'ladimi, nima bo'lishdan qat'iy. Maqtangan odamni yomon ko'raman. Men aytamanki, agar men kimdir oldiga ketvasam, o'sha odam zirey taqmasligini bilsam, men quloqimdagi zirey yechib boraman. Kim bilan uchrashmayman, o'shanga qarab kiyinaman. Yoki o'shanga qarab taqinaman. O'shanga qarab men gap so'zimni to'g'rilab boraman. U mana o'zini pastroq sezmasin deb. Yoki haligi men balanga balanman, pastga pastman demoqchiman. Tushuntira oldimmi? To'g'ri, maqtanganlarni shartda chipaq chipaq haligi yapishtirib tashlayman. Ha, bitta sizda bor, boshqalarda yo'q deb qo'yaman. O'zidan ketib qoladi birdaniga. Kimdadir yengi nimadir paydo bo'lib qolsa, o'zidan ketib qolsa, voy, tomda shipirlar sinib chilchil bo'yapti deyman de. Pastga tushsa bo'lmasmikin deyman. Hech kim orqalab ketmaydi uni. Men aytaman, endi ba'zida to'g'ri, ba'zida odam faxrlanadi o'zi bilan. Mana shu menda yo'q edi, mana shunga erishdim deydi, faxrlanadi. Buni men yaxshi ko'raman. Lekin buni boshqacha tushuntiradiganlar ham bor. Yo'q, maqtanib dumog'ichi oyoqqa chiqib ketsa, voy, so'rashmay ham qo'yadi birdaniga. Ali o'xshab qolsa, aliga nimasi? Bugun har doim o'xshasin, avvalambor har doim o'xshasin. Hamma. Lekin bosar tusarini bilmay qolsa yoki sal televizorda ko'proq ko'rinib qolsa ham, voy, ma yulduz ekanman deb qolsa, men aytsam Michael Jacksonmisan, sen Sherali Jo'rayevmisan, Olmaxon Hayitovamisan san deyman. Kim sani bugun mana masalan, sani ko'rsa televizorda 4 odam ko'rar, qarindosh urug'laring, qo'rni qo'shnilaring, do'stlaring ko'rar. Mana ya. Ko'pincha men mashinaga chiqsam, mashina haydashdan qo'rqaman, sabab jahlim tezku. Narushenie qiladiganlar ko'p-ku. Mashinani menga qo'yib borib dang'latib urishim mumkin-da. Men o'zim boshqara olmayman. O'shaning uchun haydamay ham qo'ya qolaman-da. Haydamay ham qo'ya qolaman. Unga ham ziyon bo'lmasin, o'zimga ham ziyon bo'lmasin. Shu tinchgina piyoda yuramanmi, taksida yuramanmi, tinchgina yuraveray. Haliga hech narsa o'zgarmaydi. Men aytaman, qo'ni-qo'shlarimga bitta ketayotganda, iltimos, meni jilovlab turinglar, jilov, men sizlarga ruxsat beraman, jilovlab turinglar meni deyman. Masalan, teatrda ishxonada o'rtoqlarimga ham aytaman, iltimos, meni jilovlab turinglar. Undoq menga qarab, undoq qilib qo'yinglar, men o'sha yerda stopni bosaman deyman. O'sha yerda stopni bosaman. Ba'zida nima? Mendan oldin emotsiya ham ketib qoladi ba'zida. Aql emas. Oldin emotsiya ketadi menda. Keyin shuni gapirmasam bo'lardi-ku deb o'tiraman masalan. No emotsiya ketadi. Bizda artistlarda agar emotsiya bo'lmasa artist bo'lish kerak emas. Sahnada bir do'xlab, yig'lab, kulib yoki kuldirib nimanidir o'qitirish uchun ham emotsiya kerak. Chiqlari desa nima devatu, nima qivatu, ovozim chiqarsa-chi anu, nima devatu. Oling, yoril, gapir deysiz-da masalan, deyman. O'sha aktyorda nimaga aktyor bo'ladi? Emotsiya borligi uchun, kuchli bo'lgani uchun. Bir 400-ta, 500-ta, 600-ta bir stadion odamga qarab assalomu alaykum desa, ha deydigan darajada bo'lish kerak-da. O'zini orqasidan ergashtira olishi kerak va gapini tushuntira olishi kerak. Ha. Vrachlarga tezlik kerak. Tezlik kerak vrachlarga. Shuna ko'rib tez tashxis qo'ya bilish kerak. Vrachlarga tezlik kerak. Vazitsilarga ham tezlik kerak. Uchuvchilarga ham tezlik kerak. Ali tez решение qabul qilishda. Так, самолёт бензин мамынча қалған, бортта ішіде 250-300 та адам. Йоқ қонасан, йоқ өлесен. Нима қилиш керек? Бетте хладнокровный, але нима дейді? Тез алеге мамында хайдасам, мамында учсам, эконом болады, ма қонып үлгіремін. Оны фақат лётчиклар білады, оны пассажирлар білмейді.
Bir kuni Farhod aka Abdullayev bilan uchyapmiz samolyotda. Uchmoqchi biz. O'tirdik samolyotga. Dir-dir-dir. Hali ko'tarilmadik. Dir-dir-dir. Keyin birdaniga to'xtadi. Biz endi aniqlanib bo'ylaganmiz, poyezdlarni taqqanmiz, kamarlarni. De keyin patrup-tur u yoqqa o'tdi. Patrup-tur bu yoqqa o'tdi. Maqtam. Kulib edim-ma. Tinchlikmi? Desam. Yo'q dedi. Tinchlik emas ekan deb jim o'tirdim men bir kresla bo'lib. Endi hozirman. Navoiy shahriga uchdik shakli. Yaxshi ham Navoiy shahriga. O'zbekistonning ichi. Ha, O'zbekistonning ichi. Tam portlab ketsangiz ham har holda o'zingizning yurtingizda tushasiz. De aliga hech bo'lmasa bitta romalist topsa ham o'shani ham ko'mib kelishaveradi. Astag'firulloh toba qildim. Yaxshi niyat qilish kerak. Ali xullas kalam. Shu samolyot uchyapti deyish qo'ymaymiz de Navoiyga. Nima qo'ymayapmiz aytsam? U ana benzin tomon bo'lishni poylayotgan ekan. Uchib tezroq benzin tugasa, agar benzin bilan qo'nsa portlar ekanmiz. A benzin tugaganda sekin qo'nsa portlamas ekanmiz. Shu mana shunaqa holat ekan. Уже паста, ну пожарные машины ла, грузовой ла, скорый ла, уже паста тайор ака. У нема сезвон ма? Фархот ака ичлардан кызары бозару аттыла. Ну, білдірме аптыла. А, ман, алеге, фақат ли келима, ойнеге қарима, анақынеге қарима, башқа ишнарса қылышы білім, фақат маша де, худдали ма, алеге, қанат қоқы учып кетама, юке, ишнарса қыламима. Xullas kalam, mana shunaqa uchyapti, jim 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 jim, hali uchyapmiz. Ashu bizani olib ketgani kelgan odam aeroportga. Ashu deydi, boshim qotib qoldi deydi, sizlarni samolyotingizni ko'rib deydi. Qachon qo'narkan deb deydi. Keyin bunda pastga qarayman, mashinalarga deydi, tushunmayman. Nimaga? U qo'nmayapti, abetta hali u kelyapti, hali bu kelyapti. Oxir amallab qo'nganimiz, bu ham uchuvchining mahorati, qo'ndik. Endi shunaqa qaltirab chuvapmiz, hali yeri paypaslab, eson-omon chuvaldik, demak rizqimiz hali uzilmagan ekan yerdan deb xursand bo'lib. Deyli, nima bo'ldi? Nima bo'ldi deymiz-da, o'zimizga o'zimiz javob bergimiz ham kelmaydi-da. Anaqadan xavotirdan. Xavotirdan. Xullas kalam yo'q, tuz nasibamiz hali uzilmagan ekan. Yaxshi anaq qivaldik. Lekin o'shatda bilasizmi, haqiqiy xavf oldida odam jim bo'lib qolar ekan. Uvoz olib yig'lamas ekan, baqirmas ekan, jim bo'lib qolar ekan. O'sha taqdiriga tan berib, hali bo'ldi, biz tayyormiz deganday, mana shunaqa bo'lib qolar ekan. Kalima qaytarib. Ha, shu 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 shu. Teatrda o'zi umuman san'at sohasida do'stlaringiz bormi? Do'st bo'lish oson emas. Do'st bo'lish juda qiyin narsa. Do'sting uchun zahar yut deyishadi-yu. Men zahar yuta olaman, lekin men uchun zahar yuta olmas ekan hech kim. Shuni men bildim. Men xafa emasman hech kimdan. Sabab inson baribir oldin o'zini o'ylaydi. O'zini manfaatini o'ylaydi. Bu to'g'ri narsa. Men hammani qanday bo'lsa shundayligicha qabul qilaman. Hech kimga hech qanaqa anaqa ham yo'q. Pretenziya ham yo'q. Hamma to'ppa-to'g'ri. Juda chiroyli. Kasbdosh dugonalarim bir-biridan go'zal xulqli, juda dono, juda aqlli, ibratli, namunali hammasi. Men xursandman, menga Xudoyim shunaqa ibrat bo'la oladigan, namuna bo'ladigan insonlar orasida meni mehnat qilib umrimni o'tishiga sababchi qilib qo'yganiga men xursandman, shukr qilaman. Juda go'zal insonlar ichida mehnat qilib umrim o'tyapti. Jamiki kir narsa menga zid narsa. Sotqinlik yoki chaqmachaqarlik. To'g'ri, jahlim chiqqanda tak, sen nega unaqa qilding? Ta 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 deyishim mumkin. Jahlimni chiqarsa, jahlim chiqarmasa mana yaxshi yo'q vashi. Men masalan, do'stim uchun turib berishim mumkin yaxshi yomon kunida. Undan ortiq emas. Uni deb men o'zimdan voz kechmayman lekin. I ulayam mana deb ular o'zidan ham voz kechmaydi. Do'stam pandiyagan paytlaringiz bo'lganmi? O'zi umuman. Men masalan, hech kim bilan hech narsa talashmayman. Men kerakmi sizga shu narsa oling deyman. Men darrov bo'shatib beraman hamma yonini. Sahnani bo'shatib bering, men oling.
sizga shu sahna deyman. Aliga ekranmi ki, mana bo'ldi, men bo'shatib berdim. Men hech kim bilan hech narsa talashmayman. O'ynagis kelyaptimi o'ynasin, ishlagis kelyaptimi ishlasin. Va hamma narsagacha jo unaqa aliga voy u meni aldadi, u meni sotdi deb og'ir qaramanglar. Bu demak u seniki emas. Shartda etagini shunda qoqindi dalish ket deyman. 10 soat o'tirib, oh urib, faryod chekib o'tirma deyman. Bu demak shunaqa bo'lish kerak ekanda, shartda etagini qoqinar ekan deyman. Alloh bitta eshikni yopsa, boshqa 10 ta eshikni ochadi deyishadi. Bu talashma, demak uniki ekan, demak buniki ekan. Men hech narsa talashmayman. Menga hech narsa kerak emas, menga tinchlik kerak. Menga aliga nima deydi? Nima nasib bo'lsa o'shani shukr bilan, sabr bilan aliga qabul qilib, xursand bo'lib aliga yursam bo'ldi. Menga sog'ligim kerak birinchi navbatda. Sabab men nimaga talashmayman, nimaga urushmayman, urushga ham kelmaydi, lekin bilmayman. Qanaqadir mana qanaqadir kamchiliklar topib, tirnovim ichidan unaqa kovlab, narsalar topib, narsalar deb yurishadi. Men unga ahamiyat bermayman. Bu ularning problemasi. Men o'zimga to'qman. Men o'zimga ko'ynim to'q demoqchiman. Xiyonat qilmadim hech kimga, ni do'stligiga, ni sahnaga, ni aliga munosabatlarga, hech nimaga menda anaqa yo'q. Xiyonat yo'q. Men qandoq bo'lsa shunday ishlab ketaveradigan to'g'ri odamman. Men hali mamnaqib aliga qidirib yurmayman. Nima qilsam nima bo'ladi? Menga Xudoim peshonamga mashina yozdimi? Sen Mahfuza bugun piyoda mashinchi yurasan dedimi? Xo'p bo'ladi, rahmat deyman-da shunday ketaveraman. Men uyalmayman mashinam yo'qligidan, uyalmayman uchastkam yo'qligidan, uyalmayman, hech narsadan uyalmayman. Men chunki to'g'ri yashaydigan odamman. Oyligiga, boriga yashaydigan odamman men. Ortirsam bo'lishaman. Ortira olmasam uzr kechirasizlar deb turaman. Bugungi o'zbek san'atida nimalar maqtovga sazovor, teatr, kino farqi yo'q. Nimalar kam deb ayta olasiz sizning nazaringizda? Men nazarimda aliga yo'q, hammasi yaxshi. Filmlar yaxshi ketyapti, seriallar yaxshi ketyapti. Menimcha yoshlar ham, yosh kattalar ham yaxshi aliga uyg'unlashgan holda ijod qilishyapti. Endi ijod qilgan joyda kamchiliklar ham bo'ladi, yutuqlar ham bo'ladi. Aytmoqchimanki, to'xtab qolish kerak emas. Endi o'zbek san'ati hammasichi davriga qarab, zamonasiga qarab o'zgaradi hamma narsa. Qo'shiq ham, muzika ham, spektakl ham, kino ham zamon talabiga qarab o'zgaradi. Endi ja agar zo'r film olaman desa, albatta katta mablag' kerak, tayyorgarchilik qilish kerak. Endi poylasangiz o'tirib qovurasiz-da, kulmakka o'xshab. Men boya suhbatimizni boshida aytdim, Yo'ldosh Akzamov, Shukur Burxon, aliga Yer farzandi, Osiyo ustida bo'ron, Qora konsulli halokati filmiga ular tayyorgarchilik ko'rishgan, Buxorodan shapkasini olgan, Samarqanddan tunini olgan, ali kostyum yig'ishgan, obraz yig'ishgan. Hozir unaqa qilishga vaqt yo'q ekan. Hozir telefon qilishadi, Mahfuz opa, 2-3 ta ko'ynagingizdan olib oling, keling, bo'ling unaqa. Men o'zi chiqmay qo'yuvdim. Qarasam, qop ketyapti. To'xta, stop, qayerga borish kerak? Olib ketlaringman mana shu yerdan deyman. Olib ketishadi. 2-3 ta ko'ynay emas, bir chimadan ko'ynay olamiz. Bu bunga mosmi, mosmasmi? Mosmi, mosmasmi qilamiz. Endi vaqtiga qarab, zamonasiga qarab. Unda-bunda chiqib qo'yishim kerak edi. Yaxshi lekin. Omad tilayman. Yaxshi ketishyapti, ketaversin shunaqa. Mana shu san'at sohasiga kirganingizdan beri san'at sizga qanday sinovlar berdi? Bunaqa vaziyatlar bo'lmay iloji yo'q. Bo'lgan albatta. Mani teatrim, mani tobutkashlarim, mani ota-onamni tobutini ko'targan odamlar hammas. Uyimga yog'ilib kelgan hammas. Ularnikida bo'lganda men ularnikiga yog'ilib borganman. Ularni nimasi meni ham judoligim bo'lgan. Men ularning har bittasini ota-onasini tanirdim. Shunaqa ajoyib insonlar bilan, Muqaddasxon, Zuhraxon, Ranoxon, Ali Shohida opam, Gavhar opam, Gulchehra Ibrohimbekova, qaysi birini aytay? Said opam, Said Rametova. Ha, Said Rametova, voy.
uyda remont qilsam, yo muqaddas tog'ari ko'tarib keladi, yo Saida pam ustalaringa ovqat qilib bermani nomimdan deb endi unaqa mehribon dugonalar qatta bor. Ular hammasi sevimli insonlar, ali charxpalaydan o'tgan odamlar. Tigirmondan o'tgan odamlar. Bilasizmi, bir 15 yil psixologlarga qatnaganman-da. Nega? Ali, o'zimda men o'zimga past baho qo'yardim-da. O'zimni bahoimni nima desam ekan, ko'tara olarmikanman? Aliga men endi ko'p dakka eshitganman, sen birinchi boshqalarni o'ylaysan, o'zing o'ylamaysan. Mash mavzuda nimaga sen birovni o'ylaysan, o'zingni o'ylamaysan? Shunaqa paytlar bo'lganki, qizim uyga kirgizmagan. Ona, toki siz o'zingizga ko'ynay, sumka, omagunishcha oyoq kiyim, omagunishcha men sizni uyga kirgizmayman degan. Men shu qadar o'zimga e'tibor bermay qo'yganman de. Mash ko'ynaymi bo'laveradi. Mash bo'laveradi. Yo'q, bo'lmaydi. Ona, o'zingizni seving, mundo boring, oling. Aliga yenge uslubdagi hay-haylardan, aliga oyoq kiyimlardan sumkal. Voy, maqasam, voy, bu uchinchi bu. Undan ko'ra mamuni bundoq qilsa, mamuncha bo'ladi. Mamuni ishi bitadi, mamuni ishi bitadi. Yo'q degan. Men uyga kirgizmayman. Men shu glazokdan ko'rsatas, mana oldim deskin ishing ochaman degan. Shunaqa paytlar bo'lgan. Shunaqa ham past baho qo'yadi odam o'ziga degandek. Menga bolam shunaqa deyapti deb, men psixologlarga boraman, men o'zimga past baho qo'yar ekanman, men bunaqa ekanman, bunaqa. To'g'ri, keyin kitoblar odam sadaqani o'zidan boshlash kerak ekan. Menga sizni tanitgan rol bu Janob hech kim filmidagi ona rolingiz. O'sha rolingiz haqida gaplashsak, umuman olganda o'zi. Ha, Janob hech kim bilasizmi? Xostaman. Uni birinchi muvaffaqiyat shuna iboratki, biz rejissyor bilan tayyorgarchilik ko'rganmiz. Ssenariyni o'qib turib, buni mana bu joyni qanaqa qilamiz, bu joyni qanaqa qilamiz. Bu joyda qanaqa kechinma ketyapti, bu joyda qanaqa kechinma ketyapti. Kim o'zi u? Kim edi? Kim bo'lib qoldi? Nimaga u bunday bo'ldi? Nimaga bolalari bunday bo'ldi? Analizlar qilib, tayyorgarchilik ko'rib, mana ko'rdingizmi, tayyorgarchilik ko'rilgan har bitta kartina o'zini qanaqa muvaffaqiyatli yashirib berdi. Haligacha agar efirda berishsa, menimcha ko'p sonli muxlislar haligacha boshqa kanalga olmasdan aynan o'sha filmni tomosha qilishadi. Men o'zim ham ko'raman haliga. Men tekshiraman-da o'zimni. Qatta nima xato toparmikanmi? Har bitta nota to'g'ri aytilgan. Falsh yo'q demoqchiman-da. Falsh dialoglarda. Hozir ko'pchilik ssenariyda dialoglar sayozroq bo'lib qoladi. Qalaysan? Yaxshi. Ana nima bo'ldi? Bilmasam. Shuni 10 soat etishadi. Voy, yana necha marta gapirasan, qalaysan? Yana necha marta gapirasan, ana nima bo'ldi? San uchrashdimi ikkita odam? Bo'ldi. Konkretno. Nima tema? Men bordim, aytganingni qildim, lekin men bu ish chiqmadi. Endi nima qilish kerak? Shunaqa bo'ptimi? Tak, endi bundan har bitta narsani varianti bo'lish kerak. Manda zapasda 2-3 ta variant bo'lish kerak hamma mavzuda. Qaysi rolingizni odamlarga haqiqatda foydali deb bilasiz? Haqiqatan insonlar ko'rganda o'zlari uchun nimadir tarbiya olgan deb. Qalliq o'yinni. Qalliq o'yin spektakli ota-onani doimiy mavzusi. Kimga uylantiraman, kimga uzataman? Doimiy mavzusi bu o'lmaydigan mavzu. Hamma ota-ona bitta narsani joyiga uzati. Joydan uylantiring. Haqiqiy baxtini topsin. Mana shu mavzu bu har doim aktual bo'lib kelgan. Ha, bo'lib qoladi ham. Teatr siz uchun nima? Teatr men uchun mani hayotim, mani umrim, mani rizqim, nasibam, mani ikkinchi uyim. Teatr men uchun. Ustoz, bugungi suhbatimiz sizga qanday bo'ldi? Men bilmasam, menga unaqa qiziq narsalar aytib bera olmadim sizga, aliga men o'shaning uchun yaxshi bo'ldi suhbatimiz, agar sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa.
Hurmatli yashintovning qadrli kuzatuvchilari, qimmatli vaqtingizdan o'rin olganimiz uchun xursandmiz. Bizni boshqa kanallarga o'tib ketmasdan, boshqa narsalarga chalg'imasdan mana shu nuqtagacha ko'rib kelganingiz uchun rahmat va bunday qiziq, motivatsiyaga boy bo'lgan suhbat uchun sizga rahmat ustoz. Rahmat. Kasalingizdan yiroq bo'linglar. Rahmat. Rahmat jonim, rahmat. Sog' bo'linglar sizlar ham. Ijodingizga muvaffaqiyat, oq yo'l. Kanalingizlar gullab yashnasin. Qilgan ishingizlar xayrli, barakali bo'lsin. Rahmat ustoz.